Bunaqa vanna komplekti boshqa joyda ko'rmagansizlar. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Sizlar uchun yana yengillik vanna komplekt olib kelganmiz. Ko'rishlar mumkin. 12 talik ichida, ya'ni 12 ta narsasi bo'ladi. To'y Mo'ys brend ostida kelgan bu vannamiz. Birinchi katta ko'rsatamiz. Farzandinglar boshiga kiyish uchun mana shunaqa narsasi bo'ladi. Ko'ziga shampun oqmasligi uchun va komplektda mana shunaqa tiliklari chiqadi. O'zini dokumenti. И vanna osti qo'yish uchun mana shunaqa ilgaklari bo'ladi. Onasi uchun молокоотсос, мочалка si va чётка si bo'ladi. И cho'michi bo'ladi. Vannasi juda ham katta ishlangan, ko'rishlar mumkin. Juda uzun vanna. O'zini градусник lari bo'ladi va suvon soladigan joyi bo'ladi. Ko'rishlar mumkin. Насадка si bo'ladi farzandinglarga yotqizishlik uchun, silikonli, yumshoq. Vannada suv chiqadigan joylari ham bo'ladi. Komplektda kattakon chelagi bo'ladi. Hammasi yig'iladi bularni. И горшок i bo'ladi.